Kent, nima ish qilasan o'zi? Studentman aka, kontrakda o'qiyman. Kontrakga to'lashim kerak. Yotarga joyim yo'q, yegani pulim yo'q. Oyog'im iljirab yotibdi. Suv kiryapti aka, nima qilay? Qornim och, oshqozonim yozib bo'lib ketdi aka. Yutaman. Aka. Aka. Mamnun, bunaqa yurma. Kamkusinga ishlatdi, ovqati yo'q. Aka, bu kamku. Sen mashina ishlatib tur, ertaga yana ishlab berib ketaman, aka. Qilib ertaga kelarmikin? Mashinalar ham ko'payib ketdi-da. Aldab ketmasa bo'ldi. Aka, bila-bila nechida ochilardi?